Assalomu alaykum. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt avtomobili. Bunga qilib berayotgan ishlarimiz suv dachki va bagajni ko'rsatib beramiz. Akamizga shu ma'qul bo'ldi. Shuni qo'ydiryaptilar. Chiroyli qilib qilib beramiz. Buning uchun bizga zajin, izolenta va sim kerak bo'ladi. Ishimizni videodan davomida qo'yib o'tamiz. Hop. Mana bu kulchatimizni orqasidagi shtikini sug'urib olamiz. Bundan chereza maksimum olishimiz kerak, tok. Shtikni o'zimizga qaratganda qaratib, bu tomoniga o'zgartirib, hop chap tomondan bir, ikkinchisi yo'q, uchinchi qatordagisiga ulaymiz. Birinchi tekshirib olamiz. Yo chereza maktub bor. Esimda ulab, knopkaga tartib olamiz, xudo xolasa. Hop, bizga endi bir dona massa kerak bo'ladi. Massani endi oshga optik knopkasi bo'ladi. Ana shundan bir dona meni solamiz. Menisimizda esa shtikerda mana shunday o'zimizga qaratgan holatda mana yerdagi knopkasi bor holatiga o'zimizga qarasak, qolasim sariq chizma bo'lar ekan. Shundan massa olamiz. Hop, sudatimiz joyiga qotirib oldik. Buni ulanishni bir qator tushuntirib o'tamiz. Hop, buni ulanish juda ham oddiy. Buni facial massa qilib qo'yamiz. Chereza mok simga ulanadi. Video davomida ko'rsatgan joyga ulaysizlar. Mana bunisini motordagi sudachga ulaymiz. Uni ham video davomida ko'rsatib o'tamiz ulanishini. Mana bu ikkalasini farqi yo'q. Hop, buni mana bu bilan mana bunisiga ulansa bo'ldi. Mana bunisi kerak emas. Mana shu ikkalasiga ulasak bo'ldi. Buni farqi yo'q. Motor tomondan simda ulanishini ko'rib chiqamiz. Bu dachkdan kelayotgan simni tortib olib kelamiz. Akkurat qilib zajinlardan olib kelib, mana bu yerida radiator dachki bo'ladi buni. Dachkimizni shtikeridan bosadigan tomonni o'zimizga qaratib, tepaga qaratib, chap tomondagi yashil sim qora chizmaga shunday qilib olib kelib ulab qo'ysak, muammoni hal qila olasiz. Buni akkuratni o'zlaringiz tayyor bo'lganini naridan videoni davomida ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Hop, bu dachkani sonokasini qilib oldik. Buni suv gradusini ko'rsatishlari 90 va 89 o'ynab turibdi. Buni bagajlari ham xudo xolasa joy-joyida ishlab turibdi. Yana bir narsani aytib ketay, bu dachkimiz modadan qolgan. Hozir ustalarimiz tablosiga kompyuter orqali dachklarni ko'rsatib beryapti. Lekin bu akamizga ma'qul keldi. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bu dachklardan bizda mavjud. O'shani chiroyli qo'llanib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.